Assalomu alaykum aziz birodarlar, Alloh kuninglarni xayrli va barakotli qilsin. Mana Volkswagen Elavida nakitga ilmoqchi bo'ldik, lekin mana galovkasini chiqarish bizga muammo tug'dirdi. Shuni sizlarga biz sirini aytib o'tamiz. Xo'p, orqasini boshlaymiz. Orqasidagi ham sekretni kalitlari bor ekan. Mana uni ko'targaningizda mana kalit bo'ladi. Doim shuni kuttirib çıkarı varsa bulardı. Bunda bana bana yerde küçükine gene joy bırakın. Bana Ahmet Mesela. Mesela kalit sıkadığın joy bırakın. Aynen özünü kalitdeki joy kup koyun eken. Köp joyda. Bu sağlık için eşiklerde hani yaşı bollar açıp varması için bana kruf ki kup koyun. Taskarına açıp koyun. Kalit işletiler. Kalit solasız. Bana kruf ki. Açıladı. Ağzım yine kolumda telefon bağlı için nima qilmadim. Bu açıladı ki. Hop, bu ikinci galofkasini biz mana bu yerden bas tortardık. Fakat mana rigerovka bo'lardi. O çıkmazdı. Ağzım mana solamız qayta joyiga. Mana. Bunu onu qilsak fakat tepeye bo'ladi, chiqmaydi. Galovka chiqmaydi. Hiç qanaqa joyda nimasi yo'q, kalit soladigan joyi yo'q ekan buni orqada. Orasini izladik buni. Tanishlardan so'radik. Oxiri nimasi bor ekan? Bu mashinada kitobchasi bo'ladi. Shu kitobchasi orqali uni topdik. Albatta tavsiya qilamiz ekan, yangi mashina olsanglar shu bardachogida kitobi bo'ladi. Kitobchasini hech bo'lmasa varaqlab chiqib, rasmini ko'rib qo'yish kerak. Rasmida xullas mashina to'g'risida, eksploatatsiya to'g'risida ko'rsatmalar berib o'tilgan. Mana shularni ko'rsatib o'tiladi. Mana shunda ancha-muncha narsani o'rganib olasiz ekan. Men o'qishni bilmaymiz xitoycha, lekin rasmidan bilasiz ekan. Mana bu yerda hech narsa yo'q. Ko'ryapsizlar? Hech narsa yo'q. Qo'ymagan hech narsa. Mana mana shu yerda dumaloqqina mana paypaslasanglar joy bor mana. Qo'lga bo'lindi mana knopka. Xuddi shuni o'zi ichkariga joylashtirgan sekretni qilib. Hech kim bilmaydigan qilib. Mana mashina. Bosasizlar mana bosildi. Bosildimi? Mana endi mana o'zi chiqib tushyapti. Temiri joyida turibdi. U o'zi. Buni bosganda temir surilishni boshlaydi. Hozir qo'limda nima turibdi? Telefon shuncha ko'rdi. Shu knopkasini mana shu yerdan paypaslab toftirib bosasiz. Mana bosilgandan keyin mana shu temir surilishni boshlaydi. Surilib galovka chiqadi. Keyin nakitgani kiygizsa bo'ladi. Men boshqa mashinalarda hech yo'liqmadim. Aynan shu Volkswagenda nakitga ilmoqchi bo'lganimda shuni qiynaldik. Bir kun, ikki kun nakitga yotdi. Buni qiynamadik, birini kavlamadik. Uni izlab oxiri shu kitobidan topildi javobi shu yerda shunaqa knopkasi bor ekan shunday bosasizlar mana bosib keyin buni ko'tarasizlar shu bilan ishimiz yengillaydi galovka chiqarkan boshqa tomonlarini kavlab atvorka tiqib nima qilib ko'rmanglar shoshilmanglar albatta instruksiyasini ko'rib chiqqaninglar ma'qul yo'lmasa mana bu videoni YouTube'ga qo'yamiz Lavide minadigan do'stlarga yuboringlar. Bu galovkani buzib qo'ymaslik kerak. Mana shuning ichida knopkasi bor deb aytsanglar, shuni yordam bo'lib qoladi. O'zi odam aqlli bor, odam tushunsa bo'ladi buni strukturasini. Mana bunday bossangiz tepaga chiqyapti, lekin u surilmayapti. Demak, mana bu yerda kaliti bo'lishi kerak yoki qayerdadir. Izlaydi. Izlab axtaradi. Endi qo'ygan qayerga qo'yish mumkin desa, savolga yo mana bu yerga qo'yadi desa, bu yumshoq pastga tushib chiqadi. Keyin pastlarda axtaradi. Men ham o'sha axtargan kunlar shu yerlarda axtardim, lekin paypaslab topolmadim. Paypaslab uncha chiqmaydi ekan. Mana. Paypaslasam ham chiqmaydi ekan. Keyin kitobida ko'rgandan keyin qat'iyatli bo'lib shu yerda qattiq bosib bostirib keyin tortdik galovka chiqdi. Hozir ko'rganinglar mana galovka hozir pauza qilib turib, men tortib chiqarib keyin syomka qilaman.
Ana knopkani bosib iki qo'l yordamida nima qilib oldim mana chiqdi. Mana ilgagi bor ekan mana. Shu ilgagi mana ko'rib turganingizlar. Shu ichkarida tili bo'lar ekan, shu ishob qolar ekan. Demak, tushungan bo'lsanglar, shu galovkani chiqarish siri shu yonboshdagi knopka kalitida. Shuni lavida minadigan, bora minadigan do'stlarimizga yuboramiz, tanishlarga. Agar nakitga kiydirsa qiynalayotgan bo'lsa, bilmayotgan bo'lsa, mana shuni aytib yordam bergan bo'lamiz inshaalloh. Bu video bilan siz azizlarga yordam berganimizdan inshaalloh xursandmiz. Yana ba'zi bir shunaqangi narsalar bo'lsa, iloji boricha YouTube'ga qo'yishga harakat qilamiz. Faqat siz aziz birodarlarga manfaat bo'lsin deb inshaalloh. Allah hayırlı kısın. İnşallah niyet kıyanlar, elektromobil olaman deganlar albatta niyetiga erişsin. Assalamu aleykum.